assalomu alaykum hurmatli hislat tv kanalini obunachilari sog' omonmisizlar sizlar bilan yana yangi videomizda ko'rishib turganimizdan xursandmiz bugungi ishimiz qashqadaryo viloyati nishon tumanida bo'ladi mana shu xonamiz xonamizni razmeri 5 besh yarim besh metrga beshu ellik santimetr ya'ni xonamizni balandligi uchu yigirma ekan tepasi odatdagidek yog'och emas plita beton plita qo'yilgan ekan shuning uchun ishimiz ozgina qiyin bo'ladi e, bir ajoyib forma chiqarishga harakat qilyapmiz xudo xohlasa videoni oxirigacha kuzatib borsanglar e, polный ish jarayonini tushuntirib o'tamiz detallari bilan va albatta hammani qiziqtiradigan narxlar bilan videoni oxirida gapirib o'tishga harakat qilamiz e, biz esa hozir e, yog'och to'sini yo'q deb aytdik o'shani o'rniga yog'och balon o'rniga biz e, betonni o'ziga rekalarimizni qotirib chiqamiz mana bunaqa rekalarimiz rekalarni razmeri E, beshga ikki yarimlik reka ishlatamiz hozirgi e, kundagi narxi olti yarim ming so'm bo'lib turibdi rekani narxi fabriчный reka mana bunaqa qilib to'sinladni o'rniga to'sin qo'yib olyapmiz undan keyin потолокni уровеньni olgan holda formasini davom ettirishga harakat qilamiz videoni tez tez ko'rsatib o'tishga harakat qilaman tezlashtirib ya'ni ko'p vaqtn olmaslik uchun chunki juda cho'zilib ketsa ham zerikib qolasizlar deb o'yladim shundoq ham 16 minutlik video yaptı. Biz bizrekalashni boshladik formamizni shaklini e, video davomida tushuntirib o'taman hozir ham razmerini aytaman chuqurligini 5 santimetr oldik 5 besh santimetrdan ko'pi xonani pasayishiga sabab bo'ladi besh santimetrdan kami e, prostoй ko'rsatib qo'yadi forma borligini uncha bildirmaydi shuning uchun ikki tomonni ham o'ylagan holda besh santimetr chuqurligini olishga harakat qildik va rekalarini tarab bo'ldik o'zi mana ko'rishinglar mumkin besh santimetr chuqurligi yigirma o'ttiz yigirma qilib korpayirganmiz mana devor tag qismi yigirma santimetr o'rta o'ttiz santimetr va mana bu joyi yana yigirma santimetr i o'rtasi prямой bo'ladi yigirma o'ttiz yigirma bo'lyapti buni video davomida yana ham shakli chiqaversa tushunib olasizlar tak e, mdf mdfga moslangan rekalarni orasini albatta qirq santimetr bilan qirq besh santimetr oralig'iga qilishga harakat qilinglar mana e, bunaqa e, reka e, e, mana ikki yarimga besh ishlatamiz iloji boricha фаbричный quruq reka yaxshisini ishlatishga harakat qilinglar chunki mdf o'zgarganda rekani qayirib olishi mumkin biz mana shunaqa rekalarda ishlatamiz mana E, sifati yaxshi e, razmerlari ham aniq aniq razmer beradi qolgan mahsulotlarimizni ham hozir bir ko'rsatib o'taman sizlarga md bor buyoq tomonda gullarimizni olib kelib qo'yganmiz mdf nol besh yarimlik mana bunaqa man hozir yaxshi ko'rinadimiy bilmadim oq mativiy rang bu oqdan matvi rang ishlatdik e, ikki yetmish beshga biru sakson uch mdi razmerlari mana bunisi qora bo'lishi kerak adashmasam man a qora e, emas bu pechik glaz deydi pechik glaz deyishadi bizda shunaqa e, bir xil rang emas qora qizil aralash e, o'rtasiga shakl mana buni gullarimiz tayyor formalarni chiqarib kelganmiz roberda e, hammasini birma bir o'rnida yevamiz mana bunaqa plankalar ishlatamiz bu uch santimetrlik bo'yi 2.75 bo'ladi mana bunaqa ustiga овой qog'oz yopishtirilgan bu vingi rangligimiz mana buni esa oq ok rangi bu oqni ustiga yopishtiriladi stiklarini yopish uchun foydalanamiz oqidan qoralarini burchaklarga ishlatamiz qora qismi kattaroq bo'lsa stikni yopamiz mana bu karnizimiz karnizimiz глянцвыйn chiqarilgan yaltirab chiroyli ko'rinib turish uchun глянсовыйdan chiqardik 2 qavatli karniz bo'ladi tagi ko'rinadigan hozir esa prяmoй oqini qoqamiz kesib olish jarayonlarini ham bir ko'rsatib o'taman buni parketkada kesamiz biz parketkada kesish uchun ham o'zini maxsus diski bo'lishi shart katta tishli emas mayda tishli disk bilan kesiladi bu judayam tekis заводский qilib kesadi agar razmerda kesadigan bo'lsangiz judayam zo'r bo'ladi parketkani razmerni kichkina formalarda uzun yoki bez разmeй bo'ladigan bo'lsa mana bunaqa qilib chizib olib kesangiz ham bo'ladi kesib oldik mdn hozir ko'zham ko'rsataman qanaqa tekis kesganini hech qanaqa katilishi kraskasi uchib ketishi degan narsa bo'lmaydi bunda e'tibor qilinglar mayda tishlik o'sha mdlarni kesadigan deb so'rasanglar o'zi magazinlardan beradi shunaqa disk alishtirib ishsanglar bo'ladi oq ok, qismini uryapmiz e, mana bunaqa mana mat matr ko'rib turibsizlar unaqa kuchli yaltiramaydi e, oldidan qa hozir videoga bilinmagan oldidan qarasanglar bunaqa yog'ochi risunkalari bilinib turadi hey. mana bunaqa qilib urib oldik o'rtadan e, bunoqasiga ikkita bunoqasiga yarimtadan ketdi primoymizga uchta mdf ketdi ощий shunaqa rasxod hisoblangan endi mana yon qismini ko'ramiz yon qismini tagida mdf yo'q patologda o'zi beton oppoq edi shunga ah, oq ko'rinyapti yana rasxod qilib mdf uribsizlar degan savollar bo'lishi mumkin bu taglari hozir o'sha ohangi bilan turibdi endi xudo xohlasa mana o'ttizlik qismiga oq ok mdflarni urib chiqamiz hozir bitta bitta men tezlashtirib ko'rsatib o'tyapman videoni mana oq qismini urdik 30 santimetrlik o'rtasiga qolgan mana devor tagi bilan bu tomoniga 20 santimetrlik qoradan uriladi e, videoga muzika qo'ymadim ko'pchilik aytishadi muzika qo'ymang muzika xalaqit beryapti e'tiborni tortyapti muzika chalg'ityapti deganlaring uchun jim bo'lib qolgan joylarimga e'tibor qilmaysizlar imkon boricha zeriktirmaslikka harakat qilaman albatta zerikib qolgan paytlaring pastda lake tugmachasi bor lak tugmchasini bosib qo'yinglar qayta qayta bosanglar ham hech narsa qilmaydi bezlayk bos ham farqi yo'q hamma xohishiga qarab bosaversin albatta savollar bo'lsa komentariyada yozib qo'yinglar hammaga javob qaytarishga harakat qilaman qo'ldan kelgancha telegram nomerlarimiz bor ekranda telegramda yozishlaring mumkin instagramda bizni kuzatib boringlar hislat ismatov deb yozsanglar instagramda chiqib boramiz ishlarimizni rasmlarini qo'yib boramiz va albatta youtube kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar qora qismini uryapmiz bu orada men уже chiqib gullarini boshlaganman gullarini terishni mana bunaqa gullar man mdn chiqarilgan nol besh yarimlik md nol besh yarimlimana bunaqa gullar <laughs> gullarni ham albatta tanlashga e'tibor beringlar <laughs> formaga <laughs> qarab gul tanlasanglar <laughs> bir biriga tushadigan bo'lsa juda yam yaxshi forma chiqadi oddiygina narsani ham judayam bir ko'zni quvnatadigan narsaga aylantirsa bo'ladi hamma narsani tanlashni bilsak mana ko'rishinglar mumkin burchaklarinikini gulni qotirib olganman mana bu yerga mana yigirmalik uriladi yigirma mana yana yigirma urilyapti tekisi mana burchaklariga hali plankalari obshivkalari bo'ladi bularni o'zi mdf qanaqadir bir chiroyli narsa hammaga yoqyapti shu kunlarda eng hozir eng ko'p ishlatiladigan narsa mana shu mana bu joylariga hozir qoqamiz md yana galagenlari e, bor buni ish jarayonini yaxshilab kuzatsanglar nima bo'layotganini yaxshilab tushunb olasizlar aytmagan joylarimni ham videodan ko'rib tushunsanglar bo'ladi hozir mana o'rtadagi formani shunchaki oqni o'ziga yopishtirib oldik chunki <coughs> buni chizib e, olamiz bitta bitta chizib olamiz nimagaki tagini rekasini ishlashimiz uchun galaganlarni gel, o'rnini taxlab qo'yganman hozir mana bular chizishyapti şey buni chizib yana qaytadan e, yig'ib qo'parib olamiz va tagini rekalab chiqamiz e, mana bunaqa qilib o'rniga ikkita ikkita mix bilan ildirib chizib olsak o'zimizga juda yam qulay bo'ladi ko'pchilik endi pastga serkul yasab serkul bilan chizishadi ну bu e, oson tez ham bo'ladi ham adashmaysiz e, robera masalan qaysi tomonigadir uch millimetr ikki millimetr adashishi mumkin ana shu adashmaslik uchun o'rniga yopishtirib olib o'ziga o'zini tushirsangiz e, ishingiz juda yam oson bitadi bu o'rtadagi formamiz tagiga подсветка bir narsa bir narsalar yasaymiz hali hali eng ishni qiziq joylari oldinda turibdi oxirigacha kuzatib borsanglar judayam dahshat narsa chiqdi e, tagidan yonib e, baho berasizlar e, lak like bosib qo'yishni unutmanglar albatta e, boy boyayam aytdim qayta qayta bossang ham bo'laveradi sizlarga ruxsat albatta boshqa videolarni ham ko'ringlar <laughs> <laughs> bundan boshqalarini ham chiqarganmiz video chiqarmaganimizga ancha bo'ldi ozgina tanaffus bo'lib qoldi o'rtada <laughs> vaqtimiz bo'lmay qoldi to'g'rirog'i ish bilan bo'lib siyomkaga, <laughs> montaj jarayonlariga vaqt ajratilmay qoldik xudo xolisi bundan keyin chiqarishga harakat qilamiz ko'pchilik so'rayapti, yangilardan chiqaring deb mana gullarni yeshib oldik Xos tepaga chiqib chiziqlarini ham ko'rsataman va buni tagini rekalashni boshlaymiz o'rtai guli qoladi o'rtan tagiga reka urilmaydi shuning uchun mana chetlariga chizib olganmiz qopardik o'rta qolaveradi joyiga mana shu chiziqlar bo'ylab hozir rekalab chiqaman albatta sekretga qo'yiladi yandan секретка пот ularni razmerlari ajratiladi mana formalarimizni ko'rishinglar mumkin matvidan qilingan аккуратный qilib kesib olingan rover mana shulardan hozir bir ajoyib forma chiqaramiz rekalarni mana bunaqa qilib mayda mayda qilib kesib olganman kuruglarga ishlatamiz buni hozir krугlarga terib chiqaman buni bitta bitta qilib endi yani butun rekani qayrib bo'lmaydi shuning uchun e, kesib kesib olinadi rekalarimiz formani e, balandligiga qarab kesilgan mana mana buni besh santimetr tushirganmiz formalarini и e, rekani uzmasdan tarilgani shunga ham e'tibor qilinglar yonini оhика qilgan vaqtingiz ichkaridagi nurni teshiklardan tashqariga sochmaydi uchun rekani bir biriga tiqib turib e, oldingi va orqangi ikkita ikki chetnikki qatorini biz qilganmiz o'rtalari shart emas o'rtalarini orasini ochib ochib terganmiz reyka ekonom bo'lishi <laughs> uchun lekin chetlariga albatta e, bir biriga tirab turib teriladi mana buni подсветка o'rnatyanmiz mana buni ko'k rangli buni hali yosa ko'rasizlar mana pistoletni o'zida yig'ib chiqqanman pistoletni endi shilankaga urmaysizlar tepa pastdan urib turib o'shani o'zini qayib qo'ysaglar uhlab qoladi hech qanaqa kerak narsalar kerak emas mana blok питаниyяsi blok питания si o'n ming so'm atrofida turadi shlankani o'zi e o'n bir ming o'n ikki ming atrofida sotiladi bularning bir metri juda e judayam chiroyli narsa chiqadi bu hozir aylantirib установка qilib chiqamiz buni mana shu kкругimizni o'ziga to'rt marta aylanadi mana shu narsa olistuklorni ichidan ikki qator is tashqarisidan sekretkaga yana ikki qator to'rt qator aylanadi mana shu krugni o'ziga o'ttiz metr ana shunaqa shlankadan ketyapti mana shunaqa podsvetkadan o'ttiz metr ketyapti mana shu krugni o'ziga ustalarimiz kaniz qoqishyapti e'tibor qilib qo'yasizlar mana qoqib bo'lishdi biz formani qo'ydik joyiga o'rnatdik mana chetlari xudo xohlasa tugadi karnizlarni qoqdik plankalarni urib tushladik judayam bir <laughs> серьезный ajoyib forma <laughs> chiqdi o'rtaga <laughs> qoldi ishimiz o'rtani ishi qo'yamiz podsvetkalar <laughs> o'rnatdik mana ko'rishinglar mumkin ichkariga qolib ketdi mana tashqi tomondan bunisi ichki tomondan mana bunisini o'rnatdik bularni hozir besh santimetr joyda uch santimetrni yopamiz qolgan ikki santimetrdan nur chiqib turishi kerak obshivkalarini o'rnatishni hozir davom ettiramiz biz ishni mana bunaqa mana shu diametrga o'lchab kesib olganmiz rover yordamida e, bularni o'rnatishni boshlaymiz e, kuzatib turinglar eng qiziq joylari eng kerakli joylari mana shular bo'ladi e, qo'ldan e, kelganha tushuntirib o'tdik paq etib tugatdik xudo xohlasa e, tezlashtirib ko'rsatdim ko'p ham mayda narsalarni ko'rsatib o'tirmadim ko'rishinglar mumkin mana ajoyib forma chiqdi buni hozir sizlarga yoqib ko'rsataman hozir bir yonmaydigan holiga bir ko'rib olinglar bir judayam bir boshqacha narsa chiqdi xudo xohlasa xonani kattaligi uchunmi forma juda yam zo'r chiqdi yarashib turdida ham квадратный xonalarga agar katta bo'ladigan bo'lsa har qanaqa forma ham chiroyli ketadida joyiga qarab forma tanlanadi qora joylari videoda sal qoraroq ko'rindi oldida sal qizg'ichroq rang o'zi yorug'roq salgina buni hozir svetlarini yoqqanimizdan keyin вообще toshkent city bo'ladi xudo xohlasa o'rtasini gullarini ko'rishinglar mumkin bir biriga yarashadigan qilib nima deydi скромный deydimi shunaqa variantlarni tanlashga harakat qildik fikrlarinni yozib qoldiringlar komentariyada albatta yoqqan bo'lsa lake boslar yoqmagan bo'lsa dizlayk tushunmagan joyinglar bo'lsa albatta telegramdan yozinglar telefon qilib so'rasanglar bo'ladi nomerlarimiz bor hoppa yoqib ko'rsatdik yaxshilab tomosha qilib zavq olinglar ko'k ranglar oq ranglar mana bu mana navot rang gaagenlar o'rnatilgan bu yoqqa хрустальный galagen bular yoni shishalik chiroyiga chiroy qo'shdi deb o'ylayman juda judayam chiroyli narsa chiqdi shaxsan o'zimga yoqdi uyni egasiga ham yoqdi xursand bo'lib qolishdi rasxoti mana e, bu xonamiz hozir bizni o'n millionga tushdi roppa rosa o'n millionga mana shu xonamiz tushdi bu usta puli materiali hamma narsa texnika puli ikir chikirlarigacha shundoq o'n million berishdi işte, biz olib kelib o'rnatib tayyor qilib ketdik beshga beshu ellik xonamiz savollar so, bo'lsa kommentariyaga yozinglar e, albatta javob qilamiz layk like, bosishni unutmanglar obuna bo'lmagan bo'lsanlar obuna bo'lib qo'yinglar biz bundan ham qiziq bundan ham chiroylilarni sizlarga taqdim etishga harakat qilamiz albatta videolarimiz davomiy chiqadi xudo xohlasa bundan keyin syomkalarga vaqt ajratyapmiz yo bo'lmasa bitta odam ajratyapmiz syomka qilish uchun mana bunaqa chiroyli chiroyli zavq keltiradigan formalarni zavq keltiradigan ishlarni ham ko'rsatib ham o'rgatib ketishga harakat qilamiz ungacha sog' omon bo'linglar o'zinglarni asranglar keyingi videoda ko'rishguncha